Muhtaram azizlar, bugungi asosiy mavzu umr g'animat deb ataladi. Bu nihoyatda insonni o'yga soladigan, xayolga tolg'izadigan mavzu hisoblanadi. Mana inshaalloh shu mavzuni matnlardan, shanlardan eshitamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram jamoat, dinimizda inson umri va vaqtining qadri nechog'lik ulug' ekanligi yetarlicha ma'lumotlar berilgan bu to'g'risida. Odamga berilgan umr uni vaqtincha ekanligi to'g'risida yetarli ma'lumotlar kelgan. Zero inson o'ziga berilgan umridan unumli foydalana olsa, bu uning dunyo va oxirat saodatiga erishishiga sabab bo'ladi. Shu bergan umrni to'g'ri foydalanish. Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda turli vaqtlarga qasam ichish bilan umr insonga berilgan ne'mat ekaniga ishorat qilgan. Alloh taboraka va taolo insonlarning diqqatini, insonlarning ongini, fikrini vaqtlarga buradi, jalb qiladi. Qasamning birinchi sababi shu. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Wal asri, asr bilan qasam. Inson asrga qaragin, 100 yilga qaragin inson. Alhamdulillah, milodiyda 2020-yilmizmi? 1441 hijriy masalan jumodi soniy bo'lsa, birodarlar, 100 yil oldin qanaqa masjid, qanaqa xonaqo, qanaqa o'tirish. Biz qayerda, siz qayerda, nomimiz, nishonimiz yo'q-ku. Shuning uchun Alloh taborak va taolo insoniyatni, aqlini, tafakkurini, baxtga e'tiborini qaratgan. O'ylab ko'r, inson. Bizga vaqtani o'tiribdi. U 80 ga borayotgan odam uyga olib kir, mana 30 xona uy qurdim qori. Yangi uchastkalar qurdim. Qancha 30 xona deydi? Voy voy. O'z 80 ga qachon yashaysiz bu yerda 30 ta? 30 xona ya. Ma'lumki, vaqtning asosiy o'lchovi kecha va kunduzdir. Shu o'tayotgan umrni o'lchovi kecha kunduz. U ikkisi odamlar umrlarini solih ezgu amallar bilan o'tkazishlari, Parvardigorga shukr qilishlari uchun tinimsiz aylanib turadi. Uni ham nimaga o'tkazishini aytadi Allohim, kalomida aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا. Bu eslatma, kechani kunduzni aylanib turishi, u eslatma olmoqchi yoki shukr qilmoqchi bo'lgan kishilar uchun kecha va kunduzni bir-biriga o'rin bosar qilib qo'ygan zotdir. Ertalab zulmat yoriydi, uni otini tong deydi. Demak, zulmat ketib yorug'lik keladi. Yorug'lik tugaydi, zulmat keladi. Mana shu ikkasi o'zgargani yo'q, o'rtada turib qolgani yo'q. Alloh taboraka va taolo mana shuni ikkovini o'zgarishda aqlini ishlatadigan, zikr etadigan, shukr etadiganlar uchun qildik deydi. Qolganlarchi, qolganlar. İnsoniyatning qolgan qismichi, qolgan qismi. Tafsirda aytganki, kechani kunduzni aylantirib turishni, biz mana shu holatni, bizni eslaydigan, zikr etadigan, bizga shukr qiladigan bandalar uchun qildik deganini tafsirida bir ulamo aytibdi. Qolganlarchi desa, qolganlar o'shalarning hisobiga, duosining hisobiga yashaydi degan. Qaysidir bir g'ordami, tog'dami, bir cho'ldami bir Allohning do'stlari bo'lar ekan. Kecha kunduz shukr qilar ekan, kecha kunduz zikr qilar ekan, halol ekan, pok ekan, peshani ter qilar ekan. Ana shularni duosi bilan qolganlar, qolganlarimiz hammamiz shu yaxshi yurar ekanmiz.
Qur'oni Karimda inson umri bekorga berilmagani qayta qayta aytilgan. Uni behuda ishlar, ko'ngil xushliklar va bekorchiliklar, dangasalik, tanballik bilan zoyi qilish uchun emas, balki xayrli amallar, foydali ishlar el yurtga manfaat keltiradigan, oxirat uchun zaxira bo'ladigan buyuk ishlarni amalga oshirish uchun berilgan qimmatli fursat ekanligi ta'kidlangan. Bekorchidan Xudo bezor. Bekorchi, bekorchi, bekor. Birodarlar, bekorchi ulug'langan emas. Bir ulug' aytgan ekan. Gunohlaringni berkitgin debdi. Xo'p debdi u kishi. Keyin yana ketayotganida ta'kidlab qo'ygan ekan. Bekorchiligingni ham bekitgin debdi. Desa taqsir bekorchilik gunohmi? Gunohlarni kattasi o'sha degan ekan. Hakimlarni ulug'larni bir-biriga aytayotgan gapi bu. Hadislardan eshiting. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar. Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizni ko'chada turib olishdan qaytardilar. Odamlardan savol bo'ldi. Ey Allohning rasuli, bu siz iloj yo'q-ku deyshti. Ko'chaga chiqmasak iloj yo'q-ku. Taxminan sharhi. Taqriban bu hadis aytilayotgan paytida ba'zi bekorchi insonlar ko'chada to'planib turishni odat qilgan payti ekan. Bizda ham bor-ku, ko'chaga o'tirib oladi. Shunaqa payt ekan. Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytardilar. Odamlar savol berishyapti. Ey Allohning rasuli, ko'chaga chiqmasga ilojimiz yo'q-ku. Masjidga borsak ko'chaga chiqamiz. Ishga borsak ko'chaga chiqamiz. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berdilar shu mazmunlarni. Ko'chada turishga to'g'ri kelsa dedilar. Birinchisini aytdilar. Ko'chada turishga to'g'ri kelsa yo'l so'raganga yo'l ko'rsatib tursin dedilar. Ikkinchisini aytdilar. Ko'chada turishga to'g'ri kelsa salomlarga alik olib tursin dedilar. Uchinchisini aytdilar. Ko'chada turishga to'g'ri kelsa nomahramga qaramasin dedilar. Birovdan ko'zini yumsin dedilar. To'rtinchisini aytdilar. Ko'chada tursa dedilar. Aksursa yarhamakallohu va yashfik desin dedilar. Shu bilan hadis tugaydi. Xulosasini yozyapti. Xulosa shuki, ko'chada tursak birovga qaramaylik ekan, birovni qiziga, ayoliga qaramaylik ekan. Ko'chada tursak birodarlar salomga alik olib turaylik ekan, birov aksirsa yarhamakallohu va yashfik tilaylik ekan. Ko'chada tursak birodarlar yo'l so'ragan odamga yo'l ko'rsatib turaylik ekan. Agar bu ishni qilmasak ko'chada turmaylik ekan. Mumkin emas ekan. Yaxshi emas ekan. Ko'chada turdim, salom bermadingiz deydi. Hazrat Umar umuman salom bermagan ekanlar ko'chada turgan odamga. Bekorchi turgani uchun. Va birodarlar, ko'chada turib bu yaxshilikka olib bormas ekan bu. Shu bekorchilik, yomonlikni hech bo'lmasa birodarlar bekorchi ekanimizni yashirishga odatlanaylik ekan, uni oshkor qilib hammaga tar. Chunki bekorchilik odamni umrini zoyi qiladigan amal ekan. Bekorchilik. Ketida aytadilar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور U sizlarning qaysi biringiz chiroyli, savobliroq amal qiluvchi ekaningizni sinash uchun o'lim va hayotni yaratdi. Qaysi biringiz chiroyli go'zal amal qilishingizni sinamoq uchun e'tibor bering. Qaysi biringiz chiroyli, yomon emas, chiroyli amal qilishingizni sinamoq uchun. Xuning amal qilgan yoki qilmagan o'zini yo'li bilan bir toifa endi shuni ichidan go'zal amallarni qiladigan mu'minlar uchun,
Müslümanlar için, iman ehli için. Allah tebarek ve teala insanga ömrü devamında yeterlik imkaniyet ve vakt beredi. Ve bu merhametten ünümlik faydalanan almagallarını ahirette pişeymanı kattık böyledi. Kimge kaç ömür bergen olsa Allah tebarek ve teala bilip bergen. Doğru bizi gözümüzde yaş görünedi. Bizi kulağımızda yaş görünedi. 20 yaş diye mi öledi mi? Ölerekken 20 yaş diye. 18 yaş diye mi öledi mi? Ölerekken 18 yaş diye. Bizi gözümüzde, bizi kulağımızda yaş görünedi. Allah tebarek ve teala itedi ki o şey 18 mi, 20 mi, 50 mi, 40 mi, kaçı ömür bergen olsak bizni tanımak, eslemek için yeterlik ömür bergenimiz deydi. Bizi tanımak, eslemek için yeterlik ömür bergenimiz. 18 yıl bergen olsa hem, 50 yıl bergen olsa hem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير أولر أجايدا ular u joyda deganini birinchi ulamo aytibdiki qabrda debdi. Ikkinchi ulamo aytganki davzaxni ichida, otash so'zonni ichida degan. Ular u joyda yo lahatni ichida, qabrda azob tortayotgan paytida yoki davzaxni ichida ular Parvardigora bizlarni azobdan chiqargin. Bizlar qilib o'tgan amallarimizdan boshqacha amallarni qilaylik. Bizni chiqargin. Biz qilib o'tgan ishlarimizdan boshqachasini qilaylik. Deb faryod qiladilar. Axir biz sizlarga eslatma oladigan kişi eslatma olgudek uzun umur bermagan midik? Sizlarga ogohlantiruvchi payg'ambar ham kelgan edi-ku. Kelgan edilar-ku payg'ambarimiz. Kelishgan edi-ku o'tgan payg'ambarlar. Quloqlarga kirgan edi-ku. Bas endi jazolaringizni tortaveringiz. Zolimlar, kofirlar uchun yordamchi bo'lmas. Bir kuni bir qiziq ish bo'ladi. Birov ot minib keladi-yu, otini olib keladi mahalladayu. Otim peshob qila olmayapti, siyalmayapti deydi. Shuni mozordan aylantirsam peshob qivorar ekan, shuni qilsam bo'ladimi deb savol beradi. Nima qilar ekan mozorga olib borib, mozorda aylantirsa peshob qivoradi u deydi, bu deydi. Keyin ustozdan so'rasak, haqiqatda shu narsa bor dedilar. Oborsin. Oborib aylantirsin. Mozorga bir eski mozor bor tepada, oborgin dedik. Oborsa peshob qilmadi. Chimir otaga oborgin dedik. Chimir otaga oboradi-yu mozor oldiga borganda haliga oti demak peshob qiladi. Endi bu nima ekan, irimmikin, chirimmikin? Ma'nosi shu ekanki, birodarlar, yangi o'likni olib borgandan keyin munkar nakir kelar ekanlar. Hozir o'tirsa alohida bir mavzu bor. Xullas, o'sha inson mo'min Alloh taborak va taolo rahm qilgan banda bo'lsa, unga Alloh taborak va taolo demak, unaqa vahshatlar, dahshatlar ko'rsatmas ekan. Endi aksi bo'lsa,
qabr azobini ko'rar ekan. U qabr azobini insoniyatdan boshqa hamma narsa eshitar ekan. Xususan otlar eshitar ekan. Peshob qovarishini sababi shu ekan. Haligi dahshatni, vahshatni otlar eshitar ekan. Ha taqsir, chimrotaga borganda peshob qildi, men eski mozor, ayetda eski mozoringda yangi o'lib yo'qda dedilar. Mozorning ichida yangi qo'yilgan o'lik, qo'yilgan mozor ichida jinlar ham bo'lmasa ekan. O'shalar ham qo'rqar ekan. Qo'rqishi doimiy faryod kelib turar ekan. Allohim, bizni chiqargin. Qaytargin bizni. Qilgan ishlarimizdan boshqacha ish qilamiz endi. Qani qaytsa? Shuni eslatadi oyatida. Payg'ambarlar kelmaganmidi? Xabarlar bu umringiz zoyi ketayotganini aytmaganmidi? Bor, hammasi bor. Munkir ish haqida so'radilar. O'sha a'udhu billahi minash shaytonir rajim. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي آياتنا معناسي ده الله تبارك وتعالى عدالتك بيرده إحسان إتشك بيرده İtaat edil qurba, yaqinlarga yordam bermoqqa buyuradi. Demak, uch narsani buyurdi Allohim. Uch narsadan qaytaradi. Allohim fahshdan qaytaradi. Munkardan qaytaradi. Munkardan qaytaradi. Va dushmanlikdan qaytaradi. Savol, munkar nima? Alloh taborak va taolo insonni fahshdan qaytaradi. Ya'ni dinni mohiyati, Alloh taborak va taolo payg'ambarlarga yuborgan payg'omini mohiyati insoniyatni fahshdan qaytargan. Fahsh degani gunohlar degani ekan. Hamma gunohni otini fahsh der ekan. A unda nega munkardan qaytaradi? Munkar degani noodamiylik degani ekan. Gunoh boshqa ekan. Noodamiylik boshqa ekan, yo tavba. Gunoh boshqa, noodamiylik boshqa. Qimor o'ynasa gunoh, o'g'irlik qilsa gunoh, yolg'on gapirsa gunoh. Tushunarli. Erkak erkakiga, ayol ayolga shunaqa gaplarni otani noodamiylik der ekan. Bu gunohdan yuqori narsa, bu noodamiylik. Bu qayerdan boshlanadi desa Alloh taborak va taolo yaratgan xilqatga teskarilikdan boshlanar ekan. Xilqat xilqat degani fitrat, xilqat, fe'l, atvor deb ham ataladi. Qornimiz ochadi birodarlar, ovqat yeymiz. Shu fitrat shu, shu fe'limiz shu. Bir narsadan xursand bo'lamiz, shu fe'limiz. Bir narsadan xafa bo'lamiz, shu fe'limiz. Shuni otini fitrat deydi. Munkar degani shu fitratga qarshilik, teskarilikni otini munkar der ekan. Nega buni aytyapmiz? Birodarlar, biz gay, pay, unga, bunga o'xshagan narsalarni yomonlaymiz. Beti qursin, gap yo'q u. Lekin paq etib xursand bo'lishlik undan battar ekan. Esinglardan yoshligimizda ota-bobolar mol so'ysa, qo'y so'ysa qarab tura olmas edik. Fitratimiz ko'tarmasdi uni, tabiatimiz ko'tarmasdi. Endi insoniyat paq etib birovni yuragini yorsa, o'shandan xursand bo'lyapti. Sen o'ylading, paq etsa bo'ldimi? Xursand bo'laman, chapay chalaman dedingmi? Ey birodarlar, paq etganda u narsa qancha narsani cho'chitadi, chumolilarni cho'chitadi. Jonzotlarni cho'chitadi. Mushuk, kuchuk, it, qush 80-90 ga kirgan odamlarni cho'chitadi. Homilador ayollarni cho'chitadi. Birodarlar, u Avropadagi geylarni emas, o'zimizda bolalarga paqildoq olib berayotgan otalardan hazar qilish kerak bo'ladi. Mana munkar nima? Shundan maza qiladimi? Biroq pak ketsa maza qiladimi? Birodarlar, munkar o'shandan boshlanar ekan, undan Alloh qaytargan ekan.
Endi o munkar nakirni bunga aloqasi yo'q. Ana endi keldik o'sha joyiga. Munkar nakir o farishtalarni azob beruvchi farishtalarning nomlari ekan. Bir do'stimiz shunga aloqador emasmi? Alloh taboraka va taolo fahshdan qaytargan, munkardan qaytargan. Yo'q. Munkar nakir deb atalishlari o'z zotlarini. U zotlar deyiladi. Ular dahshatli ekanlar. Ular qo'rqinchli ekanlar. Ular haybatli ekanlar. Ularni ko'rgan insonning esi teskari o'q qolar ekan. Imomi Ahmadni musnadlarda shunaqa bir masalani yozgan. Endi o'rni kelib qoldi, aytib o'tamiz. Mo'minni olib borib ko'mishganda tepasida turgan odamlarni unga sabot tilashi haqida aytgan edik. Ilgari ham aytilgan, sabot tilanadi. Odamni qo'ygandan keyin qadirdonlar sabot tilaydi. Sabotni tilashni odobi. O'tgan otam Abdulloh bo'lsalar, masalan faraz qiling, Abdulloh degan zot o'tdilar. Bir shaxs o'tdilar, Abdulloh degan. Shuni onalarini oti bilan aytilar ekan. Onalarini bilsak, Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam onasini nomini aytinglar. Ya Rasululloh, onasini otini bilmasak-chi? Havo o'g'li Abdulloh deb aytinglar dedilar. Hammamiz havonamiz tuqqanlar-ku. Sabot tilashni qarang. Ey Abdulloh, havo o'g'li Abdulloh. Hamma ketib bo'lgan, demak o'sha qadirdoni oqibat qilgan bir mo'min do'st qolgan. Hozir munkar nakir keladilar. Qo'rqmagin. Qo'rqmagin. Robbing kim deb so'raydilar. Robbim Alloh deb aytgan. Dining nima deb so'raydilar. Dinim Islom deb aytgan. Allohni deb tahorat olganlaringni eslagin. Unga deb namoz o'qiganlaringni eslagin. Ruku qilganlaringni eslagin. Sajda etganlaringni eslagin. Duo qilganlaringni eslagin. Payg'ambaring kim desalar, Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning nomlarini aytgin. Deb tursin degan kitobda. Munkar nakirni ko'rganda odamning esxonasi chiqib ketar ekan. Topalmay qolar ekan. Inson qilgan ishlarini, bo'lgan voqealarini unutib qo'yar ekan. Sabot tilanishining sababi shu ekan. Ularni dahshati, ularni vahshati, ularni shunaqa bir haybati, qo'rqinchligidan u zotlarni otini munkar nakir deyishar ekan. Uni Qur'onda kelgan munkar degan so'zga uni aloqasi yo'q. U boshqa narsa u. Va birodarlar, siz biz bilmagan sirlar ko'p. Faqat unga biz mo'minlar iymon keltirganmiz. Yaxshi ham bilmaymiz. Yaxshi ham ko'rsatmaydi televizorlarda. Bunaqa narsalarni televizorda ko'rsatib tursa qanaqa bo'ladi? Hadis shariflarda vaqt qadri alohida ta'kidlanadi. Hatto qiyomat kunida insondan so'raladigan dastlabki 4 ta savolda ham umrining so'rog'i bor. Umrni so'rog'i bor. 4 ta savol so'raladigan, shuni ichida 4 ta savolning ichida umr haqida bor ekan. Qarang hadisni. Bismillahir rohmanir rohim. La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an 40 an umrihi fima afnahu wa an ilmihi ma amila bihi wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablahu rawahu at-tirmidhiyyu. Banda qiyomat kuni 4 xislatidan so'ralmagunicha bir qadam ham siljimaydi. 4 ta narsadan so'ralar ekan, ungacha siljimas ekan, joyida turar ekan. Joyida turishi muhtaram azizlar, qiyomatda savol javobni kutib turadigan odamlar, demak siz biz hammamizga Allohim rahmi kelsin. Quyosh bir necha marotaba yaqinlashtirilar ekan.
mahşar degan joyga. Unda miyali baqir buqur qilib qaynab turgani quloqqa eshitilib turar ekan. Qochay desak, mana unaqa masjid yo'q, bir soya yo'q, podvol yo'q. O'sha holatdan siljimas ekan, to'rtta savolga javob bermagunicha. Birinchisini aytdilar. Umrini nima bilan o'tkazganini aytmagunicha, javobini bermagunicha. Nima bilan o'tkazding umringni? O'rgangan ilmiga qanaqa amal qilganini, nima eshitding, nimasini qilding? Mol dunyoni qaydan topding, nimaga ishlatding? Jismini nimaga, mana u bergan Alloh tabarak va taoloning jismini nimaga sarf qilding? Shu to'rtta narsadan so'ralmaguncha qimillamas ekan, o'sha holatda turar ekan. Yoshlikda qilingan ishlar puxta, mustahkam bo'ladi. Ibodatlarning ham savobi ko'p, ortiq bo'ladi. Shuning uchun ham hamma zamonda mamlakatlarning kuch qudrati, taraqqiyoti o'sha mamlakatning yoshlarining salohiyati bilan chambarchas bog'liq bo'ladi. Yoshlik bilim, ma'rifat to'playdigan davrdir. Xalqimizda yoshlikda olingan ilm toshga o'yilgan naqsh kabidir degan maqol bor. Umrning, xususan yoshlarning yoshlikning qadriga yetish haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundoq deydilar. اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك وصحتك قبل سقمك وغناءك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك 5 narsani 5 narsadan oldin g'animat bilgin dedilar. Qarishdan oldin yoshlikni dedilar. Kasal bo'lishingdan oldin salomatligingni dedilar. Saysonchi yillarida mana shu o'zimiz Ahmad Yasaviy mahallada eski nomi Yoshlilinchida 4 ta qariya namoz o'qirdi. 5-chi bolakay menman. Ishlar atrofida aylanib yuramiz. Bir kichkina bir masjidchamiz bor. Haligi masjidda Islom Xo'ja ota degan Alloh rahmat qilgur bir qariya bo'lardilar. O'sha davrda ham 90 dan oshgan odam endi. U odam urushlarda qatnashgan, juda hayotni zahmatini chekkan odam. Quloqlariga quloq eshitadigan apparat qo'yganlar. Endi o'sha davrda yangi chiqqanmi? U o'lgur ishlamaydi u. Hech qachon ishlaganmi, ishlamaganmi hech kim bilmaydi uni. Quloqlari og'ir. Endi u kishi namozdan keyin birga ketamiz u, u odamga men aytaman. Islom ota baqirib, ha labbay. Bu surani, Zam surani alam tara kayfani o'qidingiz birinchisiga, ikkinchisiga qul huvallohu ahadni o'qidingiz deyman. U odam hayratda qoladi endi, hayron qoladi. Voy baraka topkur, san avliyomisan, andomandoq, mana avliyodim. Vaholanki u surani hamma eshitadi masjidda. Chunki odam o'zlarini quloqlari eshitmasdi. U ja bizga bir ajoyib kulgulik tuyilgan edi. Ey birodarlar, o'zimizni ham yonimizda turgan odamlar qaysi zam sura qilayotganimizni o'zimizga aytyapti sekin-sekin. Ketyapti bu. Quloq ketar ekan. Ko'z ketar ekan. Quvvat ketar ekan. Shuni g'animat bilgin. Nuqul ibodatga taklif qilsak, nuqul shu rukuga sajdaga taklif qilsak, o'zlarini yoshlarini katta bo'lishini ro'kach qiladilar. Yoshim katta bo'lganda o'qiyman. Ay, yoshingiz katta bo'lganda albatta o'qiysizda. Boshqa ishingiz qolmaydi-ku. Bu yoqqa bu yoqqa yurg'alanmaysiz, quvvat yo'q. Ana uni ham ichalmaysiz, har xil kasalingiz bor. Choyxonaga chiqolmaysiz, yaxshi gap, bitta masjid qola. Voy birodarlar. Hozir shu on, shu bugun
g'animat shu ekan, boshqa g'animat yo'q ekan. Ertaga qilaman, u g'animat emas ekan. G'animat bilgin. Bir ishga mashg'ul bo'lishingdan oldin bo'sh yurganingni g'animat bilgin. O'limingdan oldin hayot paytingni g'animat bilgin. Alloh taboraka va taolo barchaga tavfiq bersin, rushd bersin, hidoyat bersin. Hali yil o'tar, hali oy o'tar, hali hafta, hali kun o'tar. Kecha juma edi, bugun juma. Alloh nasib qilsa ertaga yana juma. Bu kunlar, oylar, yillar tez o'tyapti-ku. Allohimni berayotgan oy tunlarini, kunlarini zikr bilan, fikr bilan, iymon e'tiqod bilan o'tkazishni barchamizga Allohim nasib aylasin. Hali bu masalalarga yana qaytajakmiz. Zero buni bizga o'xtin-o'xtin birov aytib turmasa, bu narsani bizga birov ta'kidlab turmasa, ancha esimizdan chiqib qoladi, ancha bo'shashib qolamiz. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat etadilar. Kullu ibn Adam xatto va xayrul xattoin at-tawwabun. Odam bolasi hammasi xatokordir, hammasi xatokor. Lekin xatokorlarni ichidagi eng yaxshilari, xatolarini tushunganlari, tavba qilganlari deb marhamat etmişler. Tavba qildik, Allohim, gunohlarimizni kechirgin, hidoyatinga boshlagin. Qancha umr o'tgan bo'lsa o'tdi, Allohim uni kechirgin. Qolgan umrimizni yaxshilikda o'tkazmoqni barchamizga nasib aylagin.